Assalomu alaykum. Men Shokira Mohinurman. Men O'zbekistondan keldim. Men onam donor. Assalomu alaykum. Men Jo'rayeva Dilfuzaman. Men O'zbekistondan keldim. Qizimga buyuragimni berdim. Men O'zbekistonda juda ham ahvolim og'ir edi, yaxshi emas edim. O'tgan yili 24-yilda menda saharli diabet 12 yildan beri bor edi. Oktyabr oyi menda davleniya juda ham baland ko'tarilishni boshladi. Keyin pochkamda kreatin baland chiqishni boshladi. Menda juda ham shishlar, oyog'imda, yuzlarimda, hamma joyimda shishlar paydo bo'la boshladi. Keyin men doktorga o'zimizda O'zbekistonda doktorga bordim. Ular menga pochka пересадка qilish kerak deb aytishdi. Keyin srazi u narsani qila olmadik. Birinchi lecheniya olib ko'rdim. Yanvar oyigacha men lecheniya oldim. Umuman foydasi bo'lmadi. Keyin dializga o'tdim. Dializdan menga yoqmadi. O'zbekistonda dializni olgan sarim orqaga qaytaverdi ahvolim. Juda ham og'ir edi. Keyin bir do'stim taklif qildi, mana shu yerda Fortis Vasatkovich degan joyda zo'r doktor Gagan doktor bor, pochkaga deb bizga maslahat berishdi. Keyin bu yerga Hindistonga uchib keldik biz onam bilan birgalikda. Keyin keldik, bizga yordam berishdi. Doktor Gagan bizga lecheniya qilib berdilar. Juda ham ahvolim yaxshi emas edi o'sha vaqtlari. Srazi dializga olishdi bu yerda ham. Dializ olganimda bularni tavsiyasi bilan juda ham sal ahvolim o'nglanib, yaxshi bo'la boshladim. Xudoga shukr, hozir yaxshiman. Operatsiya qilishdi, pochka пересадка o'tdi bizga. Bo'ldi, o'tkazdik, Xudoga shukr. Yaxshiman, juda ham yaxshiman. Doktorlarga kattakon rahmat. Doktor Gagan, doktor Amit, doktor Vikas, doktor Rocherga kattakon rahmat. Hamma doktorlarga rahmat. Doktorlarga rahmat katta. Hammasidan xursandmiz. Dializdagilarga ham juda ham katta rahmat. Ular ham menga juda ham ko'p qarashdi. Ularning ministri, santarkalari ham ba'zi menga juda ham e'tibor bilan qarashdi. Eng zo'r gospital desa ham bo'ladi. Hammaga rahmat, kattakon. Rahmat hammaga. Doktorlarga ham hammasiga rahmat. Bo'ldi.